Samo sport majmuasida biz bugun yig'ildik. Biz bugun paralimpiyachilarimizni kutib olmoqdamiz. Ular bizning bayroqlarimizni cho'qqilariga ko'tarishdi, oltin medallar olishdi. Shu sportchilarimizni kutib olish uchun hamma sportchilar, hamma sport turidagilar biz to'plandik. Biz ham shu o'zimiz o'rnimizda shu O'zbekiston bayrog'imizni cho'qqilariga ko'tarishni niyat qildik. Men Tohirjon Javohir shu Samo sport majmuasida taekwondo turi bo'yicha shug'ullanaman. Biz ham bayrog'imizni cho'qqilariga ko'taramiz. Biz yurtimiz faxr bo'lgan olimpiada o'yinlarimizda oltin medallar bilan kirib kelayotgan bizni sportchilarimizni kutib olish marosimiga chiqdik. Yana ham quvonarlisi shundaki, biz bilan bitta oliygohda ta'lim olgan Yorqinbek Odilov olimpiada sovrindori hisoblandi. Ular yurtimizga oltin medal bilan kirib kelishdi. Yana ham Farg'ona viloyatini butun dunyoga tanilishiga sababchi bo'lishdi. Ayni damda biz Farg'ona davlat universiteti jamoasi hamda talabalari paralimpiada chempionlarimizni kutib olish uchun yig'ilganmiz. Paralimpiada chempionlarimizdan bizning sobiq bitiruvchimiz Yorqinbek Odilov bo'lganligi bizga yoshlarimizga g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Shahina Yigitaliyevaga havas qilgan yoshlarimiz, qizlarimiz ham juda ham ko'p hozir oramizda. Shuning uchun ularning kelishlarini yoshlarimiz intiqlik bilan kutishmoqda. Mamlakatimizdan muhtaram prezidentimiz tomonidan jismoniy tarbiya sportini rivojlantirishga malakali sportchilarni tayyorlashga yaratilgan ulkan sharoitlar oqibatida mana olimpiada va paralimpiada o'yinlarida O'zbekiston o'zini 15lik sport davlatlari qatoriga kirdi. 13-chi o'rinni egalladi. Yaqindagina ikkita bokschimiz Lazbek Mullajonov bilan Asadxo'ja Bo'ydinxo'jayevlarni olimpiada o'yinlarida, yozgi olimpiada o'yinlarida oltin medal bilan taqdirlanib, kelganini qutlagan bo'lsak, mana bugun paralimpiada o'yinlari yakunlandi. Bizning farg'onaliklarimiz yana oltin medallar shodalari bilan, kumush, bronza medallar bilan kirib kelishdi. Farg'onamiz azaldan sportchilar shahri hisoblanadi. Bugungi kunda 2472 nafar sport faxriylari Farg'ona viloyatida istiqomat qiladi. Shularning 680-tasi yoshlarni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashda faol ishtirok etib kelmoqda. Bugun sport bayrami desak mulohaza bo'lmaydi. Chunki mana shuncha yigitlar shu olimpiada chempionlari kutib olishga chiqishgan. Farg'onada chempionlarni soni ko'payaversin. Haqiqiy qahramonlarga aylanishdi. Barchangizga bugungi tadbir, bugungi bayram muborak bo'lsin. Ota-onalardan ham tabriklar eshitamiz. Hammalaringa tilagim shuki, ota-onalaringni ishonmagan orzusini ushalishga harakat qilinglar. Biz O'zbekistonimizning farzandi, Temuriylar farzandi. Assalomu alaykum. Farg'ona. Hozir juda ham kuchli hayajondaman. Parij 2024 paralimpiya o'yinlarida yuzlab stadionga to'la odamlar oldida hayajonlanmagan edim. Lekin sizdek insonlarning oldida oz bo'lsa-da ko'nglimda hayajon bor. Hammangizni yurtimizning 33 yillik to'yi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Vatanimizning mustaqilligini 33 yilligi kuniga mening paralimpiya o'yinlaridagi ishtirok kunim to'g'ri keldi. O'sha kuni tongda xayolimdan o'tgan narsa vatanim mustaqil bo'lgan kuniga mendan munosib sovg'a bo'lishi kerak. Shuncha xalqim,
37 million aholi yurtboshim boshligida butun O'zbekiston ahli, ota-onam, do'st-yorlar hammasi meni qo'llab-quvvatlab turibdi dedim. Va o'sha yerda Allohdan so'ragan narsam shu insonlarni oldida meni yuzimni yorug' qilgin deb so'ragan edim. Va Allohning o'zini izmi bilan va ko'pchilikni meni xalqimga qilgan duolari bilan mana bugun sizlarga Paralimpiya o'yinlarining oltin medalini olib keldim. Ushbu kunga yetkizganiga shukur. Mana kelib Farg'onamizga kirib kelishimda ko'cha to'la insonlar, hammalaringizni yuzlaringizda tabassum, ko'zlaringizda chaqnab turgan o'zimizning yosh Farg'ona yoshlarini ko'rdim. Bu kuch quvvat berdi. Ishonaman, bizdan hali juda ko'plab Olimpiya va Paralimpiya chempionlari yetib chiqadi. Hammalaringizga rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Biz bu darajada kutib olinadi degan xayolimizda ham yo'q edi. Chunki o'ylamagan darajamizda muhtaram prezidentimiz tomonidan kutib olindi. Hozir o'sha jarayon bilan bo'lib, Farg'onada yana shunchalik hayajon bilan kutib olinayotganligini to'g'risi hozir biz kutmagandik, biz bundan xursandmiz. Rahmat hammalaringga kattakon. Bugungi mana shunday tadbirdan juda ham xursandman. Rahmat mana shu viloyat hokimligiga, juda katta rahmat. Mana shu zaminda yashaganimdan o'zim ham shunday xursand bo'lib ketyapman. Va bundan ham yuqori bo'lgan g'olibliklarni qo'lga kiritishingizda tilakdoshmiz.